O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev yurtimizga tashrif buyurgan Misr bosh imomi Al-Azhar majmuasi rahbari Shayx Ahmad Muhammad Tayyibni qabul qildi. Davlatimiz rahbari mehmonni qutlar ekan Misr Prezidenti Abdul Fattoh As-Sisining shu yil 4-5 sentyabr kunlari O'zbekistonga amalga oshirgan rasmiy tashrifi ikki tomonlama munosabatlarimizni rivojlantirish yo'lida tarixiy qadam bo'lganini qayd etdi. Ma'lumki, mamlakatimizda jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashish tamoyili asosida islomning ezgu g'oyalarini zamondoshlarimizga birinchi navbatda yoshlarga yetkazish maqsadida Toshkentda O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi Islom sivilizatsiyasi markazi, Samarqandda Imom Buxoriy Xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tashkil etildi. Davlatimiz rahbari Al-Azhar universiteti bilan imzolangan hamkorlik memorandumlari diniy ulamolar, olimlar, malakali professor, o'qituvchilar va iqtidorli talabalar almashuvini yo'lga qo'yishda muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidladi. Misr bosh imomi davlatimiz rahbari samimiy qabul uchun chuqur minnatdorlik izhor etar ekan Misr prezidenti Abdul Fattoh As-Sisining samimiy salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Ahmad Tayyib O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan hayotning barcha jabhalarida amalga oshirilayotgan keng miqyosli islohotlarni yuqori baholadi. O'zbekistonda islom dinining asl mohiyatini o'rganish va targ'ib qilish, diniy ma'naviy merosni keng tadqiq etish borasida olib borilayotgan siyosatni, BMTda ilgari surgan qator tashabbuslarini to'liq qo'llab-quvvatlashini aytdi. U islom dini ravnaqiga katta hissa qo'shgan Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy, Abu Muin Nasafiy, Mahmud Zamaxshariy singari buyuk allomalarimizning bebaho ilmiy merosini birgalikda o'rganish muhim ekanligini qayd etdi. Shayx Ahmad Tayyib O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasining birinchi faxriy professori unvoni berilgani o'zi uchun katta sharaf va ehtirom ekani hamda mas'uliyat bag'ishlashini bildirdi. Yuqori martabali diniy arbob O'zbekiston bilan munosabatlarni nafaqat ta'lim va gumanitar sohalarda, balki barcha jabhalarda izchil rivojlantirish va yangi bosqichga olib chiqish yo'lida Misr tomonining sa'y harakatlari qat'iyligiga ishonch bildirdi.